Bor mu? Bor. Yaxshi. Ovozim yaxshimi? Yaxshi. Xo'p, mana, normalmi? Ketdik motor. Do'stlik dunyodagi eng chiroyli so'z. Do'st qadrin bilmasga aytar so'zim yo'q. Odamlar ko'p, ammo men yakka yolg'iz. Men hammaga do'stman, ammo mening do'stim yo'q. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. To'ygacha kuyov xo'p-xo'p, to'ydan keyin kelin xo'p-xo'p ko'rsatuvning ijodkorlari, uzr, muxlislari. Biz bugun ko'rsatuvimizni Samarqand viloyatining Urgut tog'laridan kelib, to'g'ridan-to'g'ri efirga olib bormoqdamiz. To'g'ridan-to'g'ri efir qaltiramas savol. Mana, motor bormi? Bor. Menga 3 ta kamera. Mana yonimizda turgan aziz bizning cho'ponlarimiz, Jahongir cho'pon hamda Jonon cho'ponlar. Assalomu alaykum, hurmatli cho'ponlar. Charchayapsizlar. Bizdan qo'ylarimiz. Qo'ylar qaytib kel, qaytar. Uzr, oldin hamma cho'ponlarda tayoq bo'larsizlar. iPad bilan qo'ylarni boshqaryapsizlar. Bizning qo'ylarimizni hammasini quloqiga naushnik taqilgan. Chemiz iPad qaytaramiz. iPadni to'xtatib, nima to'xtatib, nima tomoshabinlar ahmoq deb o'ylaysizlar? Nima iPadda qaytarishni qana biladi o'ylaysanmi? Samarqandga keldimmi? Aka, rivojlanyapmiz. Texnika rivojlanmoqda. Rosa, qayt. Qayt, dur. Yurot. Omay tur. Sen bizdan ahmoq deyapsanmi? Yana sen bilan jonga tegibsan. Sen yana jonga tegibsanmi? Urushga chaqirdingmi? Chirdingmi? Oldingdan mana. Rosa aka, bo'ldi, chiq. Bo'ldi. Aka, bitta. Ha, azizlar. Ha, azizlar. Bitta qo'y bizga bizdan sovg'a. Batir bo'l. Ha, azizlar. Sizni to'plasiz bo'ldi biz. Bitta qo'y. Ha, azizlar. Bu cho'ponlarni ko'rgan odamlar Ha, azizlar, bugungi bu cho'ponlarimiz o'zidan har kuni davlatimiz shaharimizga 750 kg'dan go'sht bermoqda, to'g'rimi? 850 kg. Uzr, adashdim aziz. Aziz tomoshabinlar, aziz. Har kuniga bular 850 kg go'sht bermoqda. Va bir oyda qancha jun berasizlar? Mana men bu mikrofonni juniyamiz ham qo'ylarni jundan kelib chiqqan kelma deyapsiz juda ham ko'p. Rahmat. Demak, endi biz to'g'ridan-to'g'ri efirimizni mana shu qo'ylarimizni oldiga borib olamiz. Marhamat. Iltimoslardan efirdamiz. Sal tirjayib turinglar odam. Voy, to'g'ri qildim. Menga qarang, tirjaymas sal unday. Odam necha marta yana jajja qilishim kerak. Kim sariq bilmayaptimi? Yo, bilmaydi. Jim, qo'ylagim bilan bir xil. Aka, bizni maqtang, bizni maqtang. Bo'ldi, bitta qo'y olib ketaman. Qo'ylarimiz, ha, bitta. Raft orqasini ochgina, Abdurahmon. Bitta qo'yni ortinglar. Ha, anaqa maqtang. Demak, mana, hozir demak, to'g'ridan-to'g'ri efirdamiz, hurmatli hamshaharlar. Mana shu Urgutning eng katta qo'ylaridan biri. Mana buning ismi Qashqar. Qashqar qo'yimiz. Bu qo'yimiz ma'lumot berib olaman. 150 kg go'sht beradi. Ko'rinishiga qaraganda uzr, Jahongirga ko'rinishiga qaraganda bu qo'yimiz menimcha bir 50 yo 50 kilo bersalar kerak. Yo, bu go'sh ichiga o'sadigan sortidan biz o'zimiz Jonon chopon bilan payvand qilganmiz. To'xta. Ana ko'zlarini. Boshqacha misol uchun mana menga qarang. Men qo'y emasman. Mana qarangda. Mana quyib qo'ygan deb rasmda. Iltimos o'rtoqlar, iltimos o'rtoqlar. Qarab o'ray. Bo'pti, qo'y to'g'risida ma'lumot bersam bo'ladi. Qo'y 2014 yil qishning qoq pallasida Urgut tumanining Xo'jaobod qishlog'ida tug'ilgan. Bu qo'yning asosiy xususiyatlari bir yilda 4 ta farzand, ya'ni 4 ta qo'zicha dunyoga keltiradi. Shuning uchun buning ismi Qashqir. Sizlar uchun Urgut tog'laridan O'zbektosh Qilichbek bo'ldi. Bormi? O'rtoqlar, hozir biz qo'y to'g'risida ma'lumot beramiz, iltimos faqat to'g'risini aytinglar. Ko'rsatuvimizni bilasizlar. Butun O'zbekiston ahli ko'radi. Ko'rsatuvimizning nomi To'ygacha kuyov qop-qop, to'ydan keyin kelin qop-qop. Bo'l, lekin qo'yni berasiz. Qo'ydab keling, qo'ydab keling. Bu qo'yimiz 150 kilo go'sht beradi. Yo, 50 kilo. 150 deganda olib tursang-chi, 150 kilo. 150 kilo go'sht beradi. Kadrga meni ol faqat ulardan. Mana, siz olib biz pul berganingizni bilmaysiz. Ya, kim ko'rsatuv boshlovchisi bilmaysanmi? Shu masalani men olaman ko'rsatuvga. Turishingiz kerak. Pulni to'lagan bo'lsa ko'rsatib ber. Ya, qancha to'ladik? Bitta qo'yga shuncha keldim. 18 kishi keldik. Hali abitoma berganlar. Ya, bo'ldi. Ha, azizlar, bo'ldi. Azizlar, mana o'zlaring ko'rib guvohlaring bo'ldingiz. Bu Urgut qo'ylari, Qashqar qo'yimiz 2014 yil Urgut tog'larida tug'ilgan. Buning xususiyatlari bir yilda mana shu xalqimizga 4 ta qo'zi beradi. Baraka top Qashqar. Har bittasi 500 qo'yimiz 2000 ta qo'y beradi. Ana, demak, davlatimizga kuniga bular 750 kg go'sht topshirmoqda. 850 kg. Ya, baraka toping. 55 kg.
Baraka topinglar iloyim, baraka topinglar. Ana o'sha 850 kg go'shtni 50 kilosini siz hozir olib ketasiz. Yo, shuni aytish shartmi? Biz ham boshqalar bor. Hozir qo'y uchun kelgan boqolamiz sizlarga. Maqtanda shuncha. Ya bo'ldi, kestashamiz, bo'ldi, kestashamiz. Hurmatli azizlar, mana o'zlaring kodlaring to'g'ridan-to'g'ri efirimiz Samarqand viloyatining Urgut tog'laridan olib bordik. Sizlar bilan O'zbek tosh bo'ldi. To'ygacha kuyov qo'p-qo'p, to'ydan keyin kelin qo'p-qo'p ko'rsatdi. Tomosha qiling Kingisonda. Kingisonda otlar to'g'risida gapiramiz. Bo'ldi, syomka tugadimi? Ha, tugadi, bo'ldi, turdi. Qo'y qaytarib bering, iltimos. O'tkazsa boraman aldarding. Bir tinga qimmat ekansanlar ham. Qo'y bering. Ha, odam emas ekansanlar. Ha, bugun ko'rsatuvimiz juda ham yaxshi bo'ldi. Bugun ko'rsatuvimiz sonida maroqli dam oldik. Shuning bilan Toshkent shahriga qarab yo'l olamiz o'rtoqlar. Qo'y qo'ylik. Qaddi. Odam emas ekansanlar. Qo'y tovshi Abdurahmon. Ushaq qo'ydi.